правительство приняло программу по антикоррупционным мерам на следующие 2 года. Hukumat korrupsiyaga qarshi choralar bo'yicha keyingi 2 yil uchun dastur qabul qildi. Bu yil va keyingi yil uchun. Menimcha bu juda ham muhim va to'g'ri yo'nalishdagi qaror. Fuqarolik jamiyatining o'zbek faollari allaqachon bu kabi dastur qabul qilish, korrupsiyaga qarshi aniq mexanizmlarni ishlab chiqishga chaqirgan edi. Xususan, o'tgan yilning avgust oyida asosan xorijda yashovchi siyosiy qochqinlardan tashkil topgan o'zbek faollari Shvetsiya va boshqa Yevropa davlatlarida saqlanayotgan o'g'irlangan mol-mulklarni qaytarish uchun hukumat dastlabki choralar sifatida hozirgi kabi aksil korrupsiya mexanizmlarini ishlab chiqishi shart degan edi. Hozir biroz kechikishlar bilan bo'lsa ham hukumat javob bermoqda. U tomonidan qabul qilingan choralar dasturi o'zbek faollari o'tgan yil avgustda bergan takliflari bilan juda o'xshash. Petitsiya chop qilingan holda va ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilgandi. Ayni damda hukumat ushbu istaklarini eshitishga tayyorligini ko'rsatdi. То есть в данном случае вот как бы идет правительство навстречу этим пожеланиям. И вот это интересно, вот что интересно, эта программа включает очень важные такие шаги. E'tiborli tomoni ushbu dastur juda muhim qadamlarni o'z ichiga olgan. Xususan, davlat amaldorlari daromadlarini majburiy deklaratsiya qilishi, davlat xizmatchilarini tanlov asosida saralab olish, fuqarolik jamiyatlari ommaviy axborot vositalariga o'z monitoringlarini olib borishi hamda u yoki bu mansabdor shaxs tomonidan vakolatni suiiste'mol qilish haqida xabar berishda ko'proq erkinlik berish. Bundan tashqari gap davlat idoralarining shaffof ishlashi, hisobot berishi haqida bormoqda. Albatta, buning hammasi qanday amalga oshishiga baho berish erta. Bu choralarning mayda tafsilotlari bilan tanishish juda muhim. Bu hozircha shunchaki umumiy dastur. Hukumat keyingi qadamida yuqoridagi har bir band bo'yicha qonunlar majmuasini qabul qilishi va eng muhimi amalda bajarishi kerak. Bizga ma'lumki, O'zbekiston sharoitida va tarixida juda ham ko'plab qonunlar qabul qilinadi, biroq ko'pincha ular bajarilmaydi. Hukumat qonun asosida ishlashdan ko'ra tushunchalar bilan harakat qiladi. Daromadlarni deklaratsiya qilish chorasini olsak, u O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurashish tadbiri sifatida ilk marotaba yangramoqda. Bu narsa bir qator sobiq shuro davlatlarida allaqachon joriy qilingan. Masalan, Ukraina, Moldova, Gurjiston. Bu davlatlarda oshkor qilingan deklaratsiya asosida jamoat tashkilotlari va jurnalistlar uni solishtirishni boshlaydi. Amaldorning deklaratsiya qilgan daromadi ularning asl daromadi va u qanday mol-mulkka ega ekanligini tekshiradi. Agar bu ma'lumotlar bir-biridan farq qilsa, amaldor ma'muriy yoki jinoiy tartibda tekshiruv obyektiga aylanadi. Albatta, o'zbek faollari tomonidan qilingan takliflarning hammasi ham dasturga kiritilmagan. Men u yerda hozircha manfaatlar to'qnashuvi holati bo'yicha band ko'rmadim. Hukumat biznesida Toshkent shahar hokimi o'ynayotgan rolni inobatga olsak, bu o'ta dolzarb muammolardan biri. Sud tizimi mustaqilligini ta'minlash choralarini qo'shilishi. Agar bu chora amalga oshsa va haqiqatda mustaqil sud tizimi tuzilsa, u mamlakat ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy rivojlanishining sterjini bo'lib xizmat qilishi mumkin. Ammo bularni amalga oshirish juda ham qiyin bo'ladi. Boshqa sobiq shuro davlatlarida ham, hatto Ukraina, Moldova, Gurjiston va Armanistonda ham bu dastur to'liq amalga oshirilmagan. U yerlarda sud huquq tizimi ijro hokimiyatidan hali to'liq mustaqil bo'lmagan. Umid qilamanki, bu yo'nalishda qandaydir qadamlar tashlanadi. Hozircha ushbu choralar korrupsiyaga qarshi kurashish mexanizmiga kiritildi. Buni bir tomondan qo'llab-quvvatlayman, ammo so'nggi xulosalarni berishda ehtiyot bo'lgan bo'lardim. Приветствую, но всё-таки я бы проявил такую осторожность с окончательными выводами.